Jahonning ko'plab mamlakatlarida 14-fevral sevishganlar kuni sifatida nishonlanadi. Bu yaqin-yaqinlarga kelib, mamlakatimizda ham ayrim yoshlar o'rtasida urfga kira boshladi. Mazkur bayram Amerika Qo'shma Shtatlarida, Yevropada juda keng miqyosda kutib olinib, sevishganlar uchun Avliyo Valentin kuni juda katta ahamiyatga egadir. Yevropaning bir qancha mamlakatlarida bu kunga qarshi, ya'ni sevishganlar kunini yomon ko'radigan kishilar uchun maxsus sovg'alar ham sotiladigan do'konlar mavjud bo'lib, siz ko'rayotgan suratlarda shunday sovg'alar o'z aksini topgan.